Bugun xotinni bayramiga bir xursand qilib sovg'a olib kelaychi. Qani ko'raylikchi, dadashmanga nima sovg'a olib kelarkanlar. Orqalaridan bir kuzataychi. Eng arzon gulingiz nechi pul ekan? Eng arzonlari 500 ming. 500 ming. Nima? Hali man 500 ming so'mga arzimaymanmi? E, to'xta. O'zi gulday xotinim bo'lsa, gulday xotinga gul olib boramanmi? Undan ham kattaroq sovg'a olishim kerak. Voy, to'g'ri aytasiz, dadashman, guldan ham kattaroq sovg'aga loyiqman. Qizil ko'ylak olsammi yo qora ko'ylakni olsammi? Qizilidan oling, qora mani semiz qilib ko'rsatadi. Qorasini olaman, qora xotinimni ariq ko'rsatadi-ku. Narxi nechi pul ekan buni? Arzimagan 3 million. 3 millionga xotinga ko'ylak olib beramanmi? 3 millionlik ko'ylakka arzimadimmi? Mani xotinim farishtaday bo'lsa, mana shu qap-qora ko'ylakni kiygizib qo'yamanmi? Да, to'g'ri aytasiz, dadashman, ангел man. Man bundan ham kattaroq sovg'aga loyiqman. 5 millionga xotinga духи жалко mi deymanda. Ha, oiladagi qadrimizni ham bildik. Xo'p, xotinimga духи ni sovg'a qilsam, shunda u o'zini sassiqchaday his qiladimi? Yo'q, mani xotinim sassiqcha emas.